Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai. Bostondan haftalik mobil salom. Sizga bugun qator savollar bilan murojaat qilmoqchiman. Xususan, Qizil inqilob haqida nima bilasiz? 1917-yilgi kommunistik revolyutsiya siz uchun nimani anglatadi? Vladimir Ilich Lenin kim? Yosif Stalin kim? 1922-24-yilda Moskvada va Petrogradda qabul qilingan siyosiy qarorlar haqida qanchalik bilasiz? Ungacha dunyo xaritasida O'zbekiston, Tojikiston, Qirg'iziston, Turkmaniston va Qozog'iston singari davlatlar bo'lmaganini bilasizmi? Biz buyuk o'tmishimiz, buyuk tariximiz haqida og'iz ko'pirtirganimizda ko'p hollarda o'tgan 100 yillik haqida gapirishga qiynalamiz yoki uni oq va qora ranglarga bo'yashga harakat qilamiz. Men o'zim shaxsan bunday qilishdan yiroqman. Tarix bitmas, tuganmas bilim manbai. Uni qanchalik o'rgansak, shuncha kam. Insoniyat tarixiga qaraydigan bo'lsak, 70 yillik Sovet Ittifoqi davri juda bir qisqa palla. Lekin bu imperiya jahon siyosati charxpalagini umuman boshqa tomonga burgan, dunyoni ikkiga bo'lib yuborgan qudrat hisoblangan ko'plab davlatlar Sovet Ittifoqiga tinchlik tayanchi, xavfsizlik garovi sifatida qaragan. Lekin 1991-yilda u parchalanib ketdi, o'rniga mustaqil davlatlar vujudga keldi. Yana bir savol. Xo'sh, Sovet Ittifoqida qancha respublika bo'lgan? Bu boradagi javobingizni ham kutib qolamiz. Javoblarni mana shu video tagiga yozib borasiz degan umiddamiz. Xullas, sizning tarix haqidagi bilimingizni sinab ko'rayapmiz. Men o'zim O'zbekiston mustaqillikka erishganida 1991-yilda 13 yoshda edim. Ungacha oktyabrat bo'lishga, pioner bo'lishga ulgurganman. Значок va qizil galstuklarni faxr bilan taqib yurganman. Lekin mustaqillik taqdim etgan ne'mat va imkoniyatlardan ham bahramand bo'lganman. Shu bilan birga bu davrda amalga oshirilgan siyosiy cheklovlar, to'siqlar bilan ham yuzlashgan avlod vakiliman. Shu bois ham o'tgan 100 yil mobaynidagi o'ziga xos zulm, o'ziga xos mojarolar, o'ziga xos xatolar, o'ziga xos yutuq va muvaffaqiyatlarni kengroq tahlil qilish kerak deb kelaman. Sizni ham mana shu tarixga yana bir bor nazar tashlashga va o'ziga xos xulosalar qilishga undamoqchiman. Biz shu kunlarda, ya'ni Amerika ovozi O'zbek xizmatining agar saytiga kirib ko'rsangiz, bu mavzuda qator lavhalar va materiallar berdik. Maxsus ko'rsatuvlar ham tayyorlayapmiz. Tomosha qilasiz, ko'rasiz degan umiddamiz. Va yana bir narsa haqida eslatib o'tmoqchi edim. Chet elga chiqqaningizda, yurt keza boshlaganingizda hamma o'z tarixiga ega ekanini va jahon tarixini hamma o'ziga xos bir tarzda talqin qilishini ko'rasiz. Mustaqillik yillarida sobiq sovet davlatlarida o'tmish tarix qayta yozildi. Bugun hamma o'z tarix darsligiga ega va bu ham o'ziga xos qiyinchiliklar, to'siqlar yaratgan. Xullas, tarix nozik masala, uni bilish kerak. Mustaqillik yillarida katta bo'lgan avlod vakillari, afsuski 70 yillik sovet tarixi u yoqda tursin, hattoki o'tgan 25 yilgi tarixni ham yaxshi bilmasliklarini ko'ramiz. Bu oddiy qilib aytganda uyat. Umid qilamizki, ijtimoiy tarmoqlarimizda va mana shu sahifada o'z fikr va mulohazalaringiz bilan o'rtoqlashasiz va bir-birimiz bilan erkin va hurmat bilan fikr almashamiz degan umiddaman. Hozircha shu. Bostondan men Navbahor Imomova. Omon bo'ling.